Do'stlar, bilmadim bu sizlarga qiziq bo'ladimi yo'qmi, lekin men Koreyaga kelib, ikkinchi yashagan uyimga keldim do'stlar. Aynan mana shu uyda yashaganman. Menimcha hozir boshqa odamlar yashayapti. Chiroqlar yonib turganiga qaraganda, birinchi etaj esa do'stlar ko'rib turganlardek oshxona. Bu uyda egasini o'zini shaxsiy oshxonasi va bu oshxonada ham ma'lum bir vaqt ishlaganman. O'qishdan bo'sh bo'lgan vaqtlarim uyda egasi, ya'ni boshlig'imiz telefon qilib chaqirardi yordamga. Mijozlar ko'p bo'lib ketgan vaqtda va men tushib bu yerda yordam berardim. Oshxona ancha o'zgaribdi, sababi bu rasmlar oldin yo'q edi. Bu menimcha Namisomning rasmlari do'stlar. Namisomga ham borib vlog qilganman sizlarga. Qish san'atasi olingan orol deb. Bu esa boshlig'imiz o'zi do'stlar. O'zini rasmini katta qilib yopishtirib qo'ydi bu yerga. O'zim qachonlardir yurgan ko'chalar, o'sha mahalla do'stlar. Bu yerda hech nima o'zgarmagan, juda ham ko'p yorqin xotiralar saqlanib qolgan bu yerda. Bu paytda YouTube'da umuman tushunmasdim, ya'ni bunaqa kanalim yo'q edi. Bu uydan ko'chib boshqa uyga o'tib ketganman va o'sha uyda, ya'ni Koreyadagi 3-uchinchi uyim, Busandagi, o'sha uyda boshlangan blogerlikka qiziqish va YouTube kanalni ochib, birinchi videomni ham o'sha uyda olganman va u Busandagi oxirgi uyim. U uydan keyin Seulga ko'chib ketganman do'stlar. Lekin eng uzoq yashagan uyim mana shu 2-uchinchi uy bo'ladi do'stlar. Bu yerda juda ham ko'p uzoq vaqt davomida o'rtoqlar bilan birgalikda yashaganmiz do'stlar, hayot kechirganmiz. Bu esa eng yaqin o'rtog'im uyi bo'lgan, 2-chi qavat va har kuni mana shu yerda eshitaydi, ko'rishardik do'stlar. Raz Busan kelib sizlarga 2-chi yashagan uyimni ko'rsatgan bo'lsam, unda birinchisini ham ko'rsatib ketay dedim do'stlar va ko'rib turganingizdek mana shu uy men yashagan eng birinchi uy do'stlar. Bu binoni demak 3-uchinchi etajda yashaganmiz 4 kishi bo'lib va birinchi Koreyaga kelgan kunim, ya'ni 2018 yil 1 sentyabr soat ertalab adashmasam 5:00 mashinada aynan bizni mana shu yerga olib kelib qo'yishgan, ya'ni universitet tomonidan berilgan uy bu. Yani Kyongsong universitetida o'qigan bo'lsam, o'sha Kyongsong universitet tomonidan berilgan uy. Ertalab sahar mana shu yerda mashinada kelganmiz va mana shu yerda bolalar bilan to'planib 8 kishi kelganmiz birinchi Koreyaga. 8 kishi mana shu yerda to'planib turganmiz, uyda egalari bu yerga xonalarni bo'lguncha mana shu yerda kutganmiz va biz 3-uchinchi etaj tanlaganmiz. Qolgan sheylarimiz 2-uchinchi etaj tanlashgan. Shunaqa qilib 4 kishi 3-uchinchi etajda, 4 kishi 2-uchinchi etajda turganmiz do'stlar. Bu yerdan universitetga, ya'ni Kyongsong universitetiga 7 minutlik yo'l do'stlar. Umuman olganda bular hammasi bitta joyda, bitta rayonda joylashgan, ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi yashagan uyim ham, Kyongsong universiteti, BCS Chimin qahvaxonasi, sizlar ko'rsatgan Gwanggalli ko'prigi va o'sha yerdagi ishlagan oshxonalarim hammasi bitta bir rayonda joylashgan. Hammasi yaqin bir-biriga, demak piyoda yurib borsiz bo'ladi hammasiga va bu joylar, bu yerdagi ko'chalar, mahallalar, xullas hamma joylari menga yod bo'lib qolgan, xuddi o'zimni bir vatanimdek bo'lib qolgan do'stlar. Va qachonlardir bu yerdan ketaman, ya'ni Koreyadan ketganimdan keyin vaqtlar o'tib bu yerlarni albatta sog'inaman, bu aniq. Va ushbu video menimcha o'shanda yordam beradi menga. Menimcha 100 marta, 1000 martalab qayta ko'rsam kerak. Xullas bu video ham o'zim uchun esdalik uchun video bo'lyapti va sizlar uchun o'zim yashagan mahallalarni, ko'chalarni tanishtirib o'tyapman. Shunday qilib do'stlar, bu meni Busandagi 3-uchinchi uyim. Bugun to'g'risi hamma yashagan uylarimga borib ko'rdim. Agar esingizda bo'lsa, agar ko'rgan bo'lsangiz do'stlar, birinchi YouTube'ga qo'ygan eng birinchi videoyim, ya'ni Koreyada onlayn darslar qanday bo'lyapti deb nomlangan video, o'sha YouTube'dagi eng birinchi videoyim. Mana shu yerda o'tirib olganman do'stlar, aynan mana shu yerda o'tirib mana shu fonda vlog qilganman. Xullas do'stlar, eng birinchi YouTube'ga qadam mana shu joydan boshlangan. Koreyada onlayn darslar qay tarzda bo'lib o'tayotganini siz azizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz.
va shu fursatdan foydalanib obunachilarimga, ya'ni sizlarga, meni o'sha boshidan beri kuzatib, qo'llab-quvvatlab kelayotganlarga va yangi qo'shilganlarga minnatdorchiligimni bildirib qo'ymoqchiman do'stlar. Sizlarga kattakon rahmat. Bu bilan bo'ldi, blogerligim to'xtadi. Bundan keyin videolar chiqmaydi deganimiz do'stlar. Videolar hali juda-juda ko'p chiqadi. Xudo xolisa yaqinda pranklar ham chiqaramiz. Ya'ni koreyslarga pranklar qilamiz va ular qanday reaksiya bildirishlarini bir reality sizlar bilan tomosha qilamiz do'stlar. Oldinda hali juda ham qiziqarli videolar kutyapti sizlarda. Sizlar esa albatta qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Men esa sizlarga bir-biridan qiziqarli va bir-biridan foydali videolar chiqarishda davom etaman do'stlar. Albatta videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna qo'yishni unutmaysizlar do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Xan Vlogs bo'ldi. Bundan keyingi, bundan qiziqarli videolarni ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Sog' bo'linglar. Xan Vlogs.